Malika Tamina. Yov qo'shini hozircha hujum boshlagani yo'q. O'z haqiqatidan o'zgasini tan olmaydi ularning iymoni. Devorga bunchalik yaqin bormaganingiz ma'qul. Iymoni ham o'qlari ham o'tkir emas ularning. Ammo maqsadi katta. Kengash chaqiring, men ibodatxonada bo'laman. Meni burchim duoyu iltijolar qilish. Ibodatxonada? Nega? Axir ming yildirki alamurga hujum qilishga hech kim botina olmagan-ku. Bu zamonlar o'tib ketdi. Har narsaga shay bo'lishimiz kerak. Akangni buyrug'ini buzishimiz shartmi? Balki u boradan hujum qilishni biladi xolos. Unda ko'p qurbon beramiz. Shaharliklar asosiy darvozani qo'riqlashyapti. Biz esa yon tomondan boramiz. Nima balo?